Mana bugun shanba tongida viloyat kardiologiya markaziga o'tkir koronar sindrom bilan bemor qabul qildik. Birlamchi tekshiruvlardan so'ng bemorda EKG natijalariga ko'ra ST segment elevatsiyasi, ya'ni o'tkir miokard infarkti tashxisi qo'yildi. Zudlik bilan koronagrafiyaga olindi. Koronagrafiya xulosasiga ko'ra bemorda oldinga tushuvchi arteriyaning o'tkir okklyuziyasi aniqlandi. Tezkor ravishda okklyuziya ochilib, ya'ni tomir bekilgan tomir ochilib, rekanal qilib stentlash amaliyoti o'tkazildi. Hozirda bemorning holati stabil, intensiv palataga nazoratga olindi.